Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Usta Bekzod. Bugun Oltinko'l tumaniga yetib kelganmiz. Bu yerda ish jarayonlarimiz bo'layotdi. Xudo xolasa bugun obedgacha yakunlaymiz. Ko'rib tomosha qilasizlar. Bu holatimiz ichki shapkamiz uzunligi 31 metr, 0.4 qalinlikda oqqa mokri qilib beryapmiz. Novolarni, chekalarini lenta tillaraydan qildik. Inshaalloh go'zal holatda chiqyapti. Darvozaxonamizni yakunladik bu yerda ham. Bugun obedgacha bu obyektimizni topshirishga harakat qilamiz. Chekadagi profillarimiz holli yulduzchalar, aylaklarimizni o'rnatsak, lustrasi bilan bo'ldi. Ko'cha shapkamiz ham yakunlanib qoldi. Oldiga qosh qo'yilgan. Karnizlarni qo'ysak, uzunligi 31 metr. Usta jolovdan. Xizmatlar bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.